Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga. Bugun mana ishlar boshlab oldik. Bugun 2026-yil 1 fevral. Termiz sohil mol bozori. Mana ertalabdan savdolar yaxshi, mol ko'p judayam. Odamlar ham ko'p chiqqan. Hozir bitta-bitta съёмка qilishni boshlaymiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, bitta-bitta laykni bosib, do'stlarga поделиться qilib qo'yamiz. Instagram, YouTube kanalimiz bor. Omad Chorvador deb chiqadi. Hop, biz esa boshladik. Aytilishi 4. Aha, kattalari 4, kichkinasi 3,5 dan, ha? Savdosi bor, ha? Telefon nomeri bermaysizmi? 94lik 634 66 60. Yashang. Savdoyingiz bersin. Qo'ylar. So'yishga kerakmi, so'yishgami? Bu qo'ylar qanchadan bo'ladi? Assalomu alaykum. 30 aytilyapti, 33, 35, 4,5, 3 million 300. Aytilishi. Aytilishi, ha? Har xilda berdan, katta, kichik. Shunday. Aha. Kelishtirib berasiz. Kelishtiramiz. So'raganlarga. Nomeringizni qoldirmaymizmi? Qoldiramizmi? Ayting bu. 91lik 91lik 584 584 61 71. 61 71. Shu raqamga telefon qilaverasizlar. Mayli, savdoyingiz bersin bu. Biz kelishtirib beramiz. Bo'ldi bu. Telefon qilishadi-da. Savdo. Assalomu alaykum. Aka, qanchadan bo'ldi qo'ylar? O'tgan. Savdosi bo'lib turibdi hozir. O'zi 25 yo'qami? Qancha mayda olsa shuncha qimmat. O'zi Savdosi bo'lib turgan. Assalomu alaykum. Aka, qo'ylar qanchadan bo'ldi? Ona bolalar. 7,5 dan. Mana qo'zichoq, ona bola qo'zichoqlar. 7,5 dan deyishyapti. Kelishadigan joyi bo'lsa kerak. Bolachasi katta-katta bo'lib qolgan. Aka, nomer qoldirmaymizmi? Yo'q, tugaydi. Ha, sotilar ekan. Mayli, egasi bermagan nomer. Shu qo'zichalar katta-katta bo'lib qolgan. 7,5 deyapmiz. Sotilib ketar ekan, nomerni bermadi. 1 million 1,5 2 hafta oldin ham qo'yilgan. Ha, zo'r, nima bo'lyapti? Telefon bo'lmadimi? Sotilyaptimi? Ey, yasha. Qanchadan deyapsiz, aka? Bular 28 dan deyapmiz, Aha. 3 millionligi ham bor. Katta. Короче, katta mayda, ha? Ha, kattalari 3 million. Kattalari 3 million. 28 Aha, kattalari 3 million, maydalari 2 million 800, ha? Aha. Urg'ochisi ham bor, qo'chqori ham bor. Urg'ochi, qo'chqor aralash. Aha. Kelishadigan joy bormi? Ha, bor, bor. Kelishadigan joyi bor. Nomeringizni aytasiz? 94lik, 94lik 91 22. 94lik 208 208 91 22. 91 22. Mayli, yashang, savdoyingiz bersin. Assalomu alaykum. Va mana keyingi qo'ylarimiz qanchadan deyapsiz, aka? Aka, 3,5 dan 3 milliondan deyapmiz, aka. 3,5, 3 har xildan, katta mayda. Aka, aralash aka, 2 million 800, 2,5 2 million aka. 8, 2,5. Qo'zilar-da bular, ha? Shu alang bor 2,5 dan 2 million 300 dan aka. Qo'z nimada sog'liq, qo'chqor aralash. Qo'chqor aralash aka. Urg'ochi. Nomeringizni qoldirmaymizmi? Yo'q aka. Mayli, nomerni bermas ekanlar. Ha, bular nima aka, qo'chqormi? Qo'chqor. Qo'chqor, ha? Nechta? To'rttami? Qanchadan deyapsiz, aka? 5 dan deyapmiz, so'raysiz. 5 dan deyapsiz, so'raysiz. Kelishadigan joyi bormi? Bor, bor. Yaxshi. Katta-katta qo'chqorlar. Ikki tishda bular, ha? Yo, hali ko'zimi? Ko'zi, ha? Nomeringizni qoldirmaymizmi? Ha? Nomeringizni? 97lik 97lik 785 785 18 86. 68 86. Bo'ldi aka, telefon qilishadi. Bozoringizni bersin. Ha, qo'zilarmi bular? Qo'zi, ona bola ha, manimcha bular. Qo'zi, ha, hammasimi? Qanchadan deyapsiz? 28, 3 Aha. 3 million. 2,5 million. 2,5 million. Ha, katta mayda-da. Aha. Nomeringizni qoldirmaymiz, ha? Ayting. Bozor tushib ketdi. Любой bozorda mana Termiz bozor arzon bo'ldi. Bo'ldi. Ha, ayting nomerni. Hamma joyda 644 90 644 50 50 34. Bugun sotilib ketadi nasib Hamma bo'lsa. joyda bozorni ko'rdik. Termizda qimmat. Yashang. Mayli, savdoyingiz bersin. Qanchadan olindi aka bular? 13 million 700 to'rttasimi? Ha, uchtasi. Qo'chqor hammasi. Yashang, gap yo'q. 4 million 200 ha bu. Aha. Savdoyingiz bersin. Mana sotilib, sotib olingan xullas. Olinganlardan ko'rsatyapman. 3 million 700 dan bular 4 million 200 bo'pti. Yaxshi katta-katta qo'chqor.